Desdemona. Desdemona. Ro'molcham qani? Ro'molchangizni sotib bitta joyga tikib qo'ydim, dadasi. Qayerga tikib qo'yding? Shohzod Sultonov gift konkurs o'tkazayotgan ekan. Nima bor gift konkursda? Shohzod Sultonov gift konkurs o'tkazayotgan ekan. Ashaqga tikdim, dadasi. Uni puliga gift konkursga qo'shilsa bo'lar ekanmi? To'g'ri gapirdim. Men uchun juda ko'p. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, boshla mana shu joydan. Oy, tupoy kallarim, ahmoq, u men uchun juda qadrli ro'molcha-ku. Siz siqilmang, dadasi. Bu gift orqasidan hali ko'p-ko'p ro'molchalar topamiz. Ro'molcha biznes qilamiz, dadasi. Men giftga sponsorman. Siz qatnashibchi, ko'p-ko'p narsalar yutib olsangiz bo'ladi. Yutib olsam bo'ladi. Rosa ko'p narsalar qo'yilgan. Masalan nima? Kichkina texnikalardan boshlab kattalargacha qo'yilgan dilbizirlar qo'yilgan, xoladiklar bor, mebellar bor, dadasi, shuni o'ynang. Ro'molcha yaxshi edi. Yo'q, o'ynang siz iltimos. Ro'molcha menga ko'p narsalarni eslatib turadi. Men sizga yillik 8ta, 40-150ta. Men sizga 40-150ta ro'molcha olib beraman. Iltimos, shuni o'ynang. Bo'pti. Bo'ldi, obrazingizdan chiqing, iltimos. Sovg'alarni yutib olish uchun